ashraf g'ani o'zbekistonga keldi ommaviy axborot vositalari ashraf g'ani rafiqasi va maslahatchilari bilan o'zbekistonga jo'nab ketdi deya xabar bermoqda New york times afg'on manbalariga tayanib eslatib o'tamiz avvalroq hukumatni qo'sh qo'llab Taliban harakatiga topshirgan afg'oniston sobiq prezidenti ashraf g'ani mamlakatni tark etganligi to'g'risida xabar berilgan edi kobul aeroportidan uchgan samolyot tojikistonga jo'nashi kerak edi ammo bu samolyotning qo'nishiga tojikiston hukumatı ruxsat bermadi samolyot osmon uzra noma'lum vaqt shunchaki ma'lumot uchun ayni vaqtda afg'onistonlik etnik o'zbek marshal abdurashid Do'stum ham termiz shahrida bo'lib turibdi u o'zbek tomoni bilan muzokaralarga kirishgan ba'zi manbalarda aytilishicha ashraf g'ani rafiqasi hamda maslahatchilari bilan o'zbekistonda emas omonda deilmoqda. voqealar rivojini biz bilan kuzatib boring kanalimizda yangi bo'lsangiz podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying bir dona bir dona like bosib bizni qo'llab quvvatlab yuborasiz degan umiddamiz